Sizlarni 14 kunlik umra ziyoratiga taklif etamiz. Oktyabr hamda noyabr oylari uchun umra ziyoratimiz yana yo'lga qo'yildi. 14 kunlik umra ziyoratimiz Toshkent shahridan Jidda shahriga to'g'ridan-to'g'ri reys. Vodiyliklar uchun yangilik. Endilikda bizda Namangan shahridan ham reyslar bor. 14 kunlik umra ziyoratimiz 3 mahal milliy taomlar, 4 yulduzli gastinisa. Madina shahrida 100 metr, Makka shahrida esa 400-500 metr uzoqlikda joylashgan. Malakalik ellik boshlari sizlarning umra ziyoratini to'liq amalga oshirishingizda yordam beradi. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli aziz obunachilar, yaxshimisizlar, sog'ligingizlar yaxshimi? 2 hafta bu video qo'ymaganimizga, ya'ni 14 kun oxirgi videomiz shu Namanganli Popli opamizga bo'lgandi. Endi hurmatli aziz obunachilar, videomizni boshda ko'ryapsizlar. Umra ziyoratini yo'lga qo'yib olganmiz. Umra ziyoratiga odam kuzatib, to'g'risi ulgumayapmiz video qo'ygani. Har kuni bilasizlar, men o'zimiz Farg'onani yozyapmiz, Toshkentga bor. 300 km aqa, 300 km baqa, pasti shunaqa. Har kuni pasti kun ora Toshkentdan Namanganga reyslar chiroyli kuzatyapti. Shuning uchun to'g'risi obunachilar men bor uzr, yangi video qo'ygan vaqt bo'lmayapti. To'g'ri shunasizlar, hozir men kanalga kirsam 2 hafta bo'lgandan keyin video qo'ymaganimga to'g'risi o'zim ham jiddiy xijolat bo'lib shu hech bo'lmasa mana shu bir komediya videolarni qo'yib deb chiroyli video qo'yganman. Shuni birgalik tomosha qilasizlar. O'sha paytda u olingan video bu, lekin to'g'risi rasa o'zim ko'rib kuldim o'zim qilgan ishlarimni, ya'ni shu paytda haqiqatda ideyalar zo'r qilardim, tan olish kerak. O'zim maqtab qo'yay. O'sha videoni hurmatli obunachilar sizlarga bir chiroyli qilib xudo xolasa ulashmoqchiman. Albatta ko'pgina video, bitta video emas, 5-6 har xil videolar. Shunaqa inani uyda bo'lgan, suvchilikka borishgan videolar, har xil videolar. Bo'lmasa hurmatli aziz obunachilar, umra ziyoratiga boradigan insonlar bo'lsa, albatta bemalol murojaat qilsalar bo'ladi. Boshda ham turibdi, ekranda videolarda ham turibdi. Ishonchli firma albatta hammasi. Sharoitlarimiz xudo xolasi juda ham zo'r gruppalarimiz, mana sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana shu burchakda turgan gruppamiz, Telegram gruppalarimiz har safar videolar qo'yilib boriladi. Akka borgan insonlar juda ham hammasi rozi bizdan albatta. Shunaqa. Xudo xolasa bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa yangi videolar qo'yishni boshlaymiz albatta. Bo'lmasa videomizni tomosha qilinglar. Menga o'xshab kiyo bola bo'lyapsiz, bo'lmaydi. Salom notanish yigit. Televizorda meni qidirganingizni ko'rdim-u, ushbu xatni yozishga jazm qildim. Dadajon, bu o'sha qiz. Meni ashuram sizga yoqqanligidan nihoyatda quvondim. Axir men hayotimda birinchi marta tomoshabinlar oldida kuylashim. Ungacha esa mening ashulalarimni bog'imizdagi olma daraxtlari-yu, anhor yoqasida yulduzga kirgan sevgi sadagida eshitardi xolos. Dadajon, aytmadim-u bu Toshkentlik emas deb. Şerde kütüp dur, yürü. Ben siz mırt etmeysen. Kim o? Mümkün mü? Kırak olayım. Assalamu aleyküm. Yaxshi milar, tinch milar, sog'liklari yaxshimi? Bola chaqalar tinchlikda yurishibdimi? O'zlari bardam yuribdilarmi qo'shni quda? Rahmat, o'zlardan so'rasak. Shukr, shukr, shukr. Bu jiyanimiz haliginday o'g'illariga unashib qo'yilgan ekan. Shunaqami? Siz tog'asimisiz? Shunday. Yaxshi. Bu yigitchi. Bu kishi ham tog'alari bo'ladi. Xudoyim, shunga siz bilan bir sizga to'g'ri keladimi, yo'qmi? Butun qarindosh urug'lar bilan maslahatlashib, to'yni eskicha qiladigan bo'ldik. Shuni xabarini beraylik deb keldim. Hay, urug'lab ketay, qani o'tiringlar, qani. Shular qani. Iroyim qo'sha qarishsin, Alloh akbar, xush ko'rdik.
vaqt bo'ding? O'rgilib ketay, Xudajon. Axir men Xudoning so'zlarini yerda qoldirarmidim? O'zim ham niyatim shuda. Ha, axir har nima bo'lganda ham yangicha to'ydan ko'ra eskicha to'yga nima yetsin? Voy, aylana. Biz to'yni eskichada qilamiz. Mana shu yerga gilamlarni ilib, paxtalarda 2 yoshga yozuvlarni yozib, ma'lum sizlarga ma'qul bo'lsa, mayli, mayli. Unda duo qilsiz, 2 yosh baxtli bo'lsin. Yangi uyga boringlar, ota-ona duosini olinglar. Bir umrga birga birga qolinglar. Qo'shganingiz bilan qo'sha qaringlar. Sanat de. Hozir yomg'ir yog'ib berganda zo'r bo'lardi, tezroq unib o'sardi. Haqiqatancha namli bo'lsa, yomg'ir kerakmi? Kerak. Ha? Yog'dir beraymi? Yog'dir. Ye. Hava ham bulutligu. Yo'q bola. Yomg'ir yo'q. Gap yo'q. Yomg'ir yog'yapti. Yo'q, yog'yapti. Yaxshi, hosil zo'r bo'ladi. Hosil zo'r bo'ladi. Bizda yomg'iringiz o'latmadi, yo'yapti, bu yerda yomayapti-ku. Qatta yomg'ir yo'q ekan. Aka, yomg'ir yog'al sizga ish tezlating. Kachkalik bo'ling. Otamjon bo'ling. Matxovul! U! Yo'q, qay ketyapsan? Qarchi ko'rib qolib, qarchi ko'rib olib kelay. To'xta, to'xta. Rasmi. Rasmi. Enam uydi. Mundi-mundi. Aljiramasan gapir, nima bo'ldi? Enam uydi mundi-mundi qarchiga chiqdi. Qarchiga? Qanaqa qarchiga? Yuring, kiring ko'ring. Bo'lishi mumkin emas. Oho, nimalar bo'lib ketdi? Раисата настроение плохое было. Не знаю почему. Али, кет-кет. Как-то? Котто холейники я! Хубаны? Как кет яммас? Узнайте из вон. Кет-то холейники деп. Если панораму нужно делать. Начали? Алло, не могу от тебя тоже. Как тебе, Фархад? Яшимся. Мне нравится. А ну, Арчлею. Ты все время должен за ним следить, ты понимаешь? Следи, не упускай, потом мне нечем будет вообще перебиться. Мотор! Юрин! Еще один выстрел! Ой, билет! Вот это же ты! Ты на бегах капот едем. А ну, сухоно-то, улега должен быть. На сахар диско едет, на бату диск. Вали, кусер, мы твой легат, сэкам, ты на бегам. Кали, догол, я птю. Колизы, что пой. Обала, обала, не макал дин, не макал дин, дьяб ма сэнге. Самат, спектакль мор, мунагады, кишки холаманку. Я, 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 я